koronavirus pandemiyasi yer yuzidagi aksar mamlakatlarni larzaga solishda davom etmoqda har bir davlat hukumati karantin tufayli cheklovlar bois vujudga kelgan murakkab vaziyatda imkoniyatidan kelib chiqqan holda fuqarolariga ijtimoiy yordam ko'rsatishga xorijda qolgan vatandoshlarni yurtiga qaytarish choralarini ko'rmoqda o'zbekiston hukumati ham bu borada qator say harakatlarni amalga oshirdi ammo o'ttizinchi martdan e'tiboran koronavirus tarqalishiga qarshi choralarni qat'iylashtirishga qaror qildi afsuski ayrim vatandoshlar ko'rsatilayotgan yordamlarni oz sanayotgan bo'lsa boshqalari besabrliklarini karantinda zerikib ketishgani bilan izohlashmoqda toshkent shahridagi mirza yusuf jomi masjidi imom xatibi rahmatulla sayfuddinov sabrsizlik va noshukurlik mavzusida kun uz o'quvchilari uchun maxsus ma'ruza qildi بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مهترم وتنداش لار عزيز مومون مسلمان برادر لار كي أو من أبر بره تشوشك صلب ترغن balo o'zbekistonda ham o'zining xatarlarini tashvishlarini ko'rsatmoqda muxlis xalqimiz ixlos ila sabr va matonat ila unga chidam ko'rsatib bardosh berib toqat qilib kelmoqda ammo afsuslar bo'lsinki ba'zi bir odamlarning xurmacha qiliqlari xalqning ayni sinovli kunlarda asabiga tegadigan jig'iga tegadigan go'yoki odamlarning ustidan kulganday qilib ko'rsatayotgan ishlari hatto ba'zi odamlar karantinda uyda bekor o'tirib o'ta zerikib ketganidan esi og'ib qolganday ishlarni qilib chiqayotganligi yoki tarmoqda ba'zi bir odamlarning <laughs> <laughs> homiylar tomonidan ularga ko'rsatilgan yordamning hajmini oz deb noshukurchilik qilayotganligi yoki ko'cha ko'yda karantin choralariga taklif va qonun qoidalariga rioya qilmasdan o'zini eblayotganligini ko'rsatayotganlarning tobora ko'payib borayotganligi bizni yana tashvishga soladi xavotirga soladi uning muolajasini qilmasak bo'lmaydi savol beraylik azizlar bu balo qayerdan keldi kim aybdor aslida o'zimiz emasmi qarang alloh subhanahu va taolo qur'onda nima deydi auzu billahi min ya'fu an kaseer. rohmanir rohiym Shura surasining 30 oyatida janobi haq subhanahu va taolo marhamat qilyapti sizga nima boshingizga musibat kelgan bo'lsa bilingki o'zingizning kasbingiz orqali bo'ldi ya'ni o'zingiz sababchisiz haliyam alloh subhanahu va taolo ko'p gunohlaringizni avf qilib yuboradi de, deyilmoqda ya'ni birodarlar bandani boshiga kelgan musibatga bandadan boshqa sababchi emas al fitan val mihan mehnatlar mana shu balo musibat sinov imtihonlar nima uchun beriladi bandalarga bandalarning robbi subhanahu va taologa demak iymonni ziyoda qilish uchun alloh subhanahu va taoloning adliga ehsoniga ziyoda qilish uchun nima uchun biz shukur qilishga buyurilamiz la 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 in şakertum, in shakartum kafartum inna azabi degan alloh subhanahu va taolo ibrohim surasining 7 oyatida mana shu oyatni o'qisangiz agar alloh taolo ham qasam ichgan ham takid bilan keltirgan qasamki agar shukr qilsangiz albatta ziyoda qilaman deyapti qasamki agar noshukurchilik qilsangiz albatta mening azobim qattiq hamdir deyapti ana shuning uchun biz shukr qilamiz nimaga robbimiz subhanahu va taolo haliyam bizning ko'p gunohimizni kechirib yuborgani uchun agar bandaning har bir gunohiga azob berganda nima bo'lardi shuning uchun biz ko'proq robb subhanahu va taologa shukur qilaylikki gunohlarimizni kechirib yuboryapti haliyam bo'lsa alloh taoloni bizga azobi kelgani yo'q birodarlar bu sinov imtihon bular bandaning iymonini charxlash uchun yuboriladi agar sinov bu balolar allohning azobi bo'lganda edi payg'ambarlarga balo kelmagan bo'lardi payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning jannat basharati berilgan sahobalari amvoz vabosida shahid bo'lmagan bo'lardi biron bir payg'ambar o'tmaganki birodarlar balolanmagan bo'lsa va o'sha payg'ambarlarning ko'pchiligi sarkash qavmining qilgan dushmanchiligi evaziga qatl qilinganlari bor hattoki yoki ommaviy balo kelganda o'sha şey, davrda payg'ambarlar ham yashaganlar sahobalar baloga yo'liqqanlar demak bu kasallik ko'rinishidagi balolar allohning azobi emas shuning uchun o'zimizni bosib olaylik hovliqmaylik sarosimaga tushmaylik balki chiroyli sabr qilaylik axir biz yaxshi sharoitda o'tiribmiz uyda o'tirsak ham hamma narsamiz bor alhamdulillah lekin mashoyihlarimiz aytadilarki jumladan imom ibnl qayim rahimaulloh zodul maat kitoblarida aytganlar kasallik ko'rinishidagi balolarning eng katta iloji muolajasi bu fi'lil xayr val ehson va zikri va dua va tadarru yaxshi ishlarni qilish ehson qilish zikr tavba tazarrur duo qilishdir uyda karantinda o'tiribmiz bekorchi ishlarni qilgandan ko'ra tavba tazarrur qilaylik axir bizning gunohlarimiz evaziga kelgan bu balo tavba tazarrur qilaylik masalan havo sovib ketganda ekinlarning ahvoli nima bo'ladi buni o'ylaylik shuning uchun azizlar uyda o'tirar ekanmiz vaqtimizni taqsimlab olaylik bolalar tarbiyasi ular bilan shug'ullanish o'zimiz va robbimiz o'rtasiga vaqt ajrataylik tavba tazarru uchun istig'for uchun bu mol dunyo rizqning eng kichkina ko'rinishidir birodarlar aqallu darajati rizq al mal rizqning eng kichkina ko'rinishi bu moldir eng oliysi esa sog'lomlik va ofiyat xotirjamlik tinchlikdir shuning uchun rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'z hadis shariflarida aytdilarki allohdan ofiyat so'ranglar bandaga ofiyatdan ko'ra afzal narsa berilmagan azizlar robbul alamindan ofiyat so'raylik vatandoshimiz imomul buxoriy rahmaulloh o'zlarining sahihlarida mashhur sahoba habob ibn arad roziyallohu anhudan bir hadis rivoyat qilganlar shu hadisni o'qib so'zimizga yakun yasaymiz habob ibn arad aytadilar makkadalik davrlardan hikoya qiladilar payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni izlab ka'baning soyasidan topdim kabani soyasida turgan ekanlar er o'sha şey, kunlari makka mushriklarning musulmonlarga dushmanchiligi juda shiddatli darajaga chiqqan edi juda og'ir kunlar kechayotgan edi bilasizlar biz o'n kun yigirma o'ttiz qirq kunlik karantinga olmayapmiz lekin rasul alayhissalom va sahobalar makkada uch yil qamalda qolganlar uch yil qamalda mushriklar oz sonlik musulmonlar bilan boshqa qabilalarning oldi berdi qilishlarini cheklab qo'yganlar hatto savdo sotiq yegulik narsalar olishga ruxsat bermay qo'yganlar ko'chalarda mahallalardan chiqolmay qolganlar o'ta qiyin bir vaziyatda uch yil davom etgan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam va sahobalar chiroyli bardosh toqat va sabr ko'rsatganlar habab ibn arat roziyallohu anhu aytyaptilar ana yani shunday kunlarning birida makka mushriklarining dushmanchiligi haddan oshgan mahalda rasululloh sollallohu alayhi vasallamni izlab kabatullohning soyasidan topdim dedimki ya rasululloh ey allohning rasuli bularni dushmanchiligi haddan oshdi chidash qiyin bo'lmoqda alloh taolodan nusrat so'rab duo qilsangiz bo'lmaydimi bu sinovlar tezroq ko'tarilsa rasululloh sollallohu alayhi vasallam odatda jahllari chiqqanda qizarib ketardilar qizarib ketdi yuzlari va qizarib yuzlari qizarib ketgan holda o'tirdilar va shunday dedilar sizlardan oldingi o'tgan bir qavmda bir odam bor edi uni dinidan qaytarish uchun bir chuqur qazdilar va boshidan arra soldilar oyog'ini uchigacha ikkiga bo'lib tashladilar lekin u o'zini yo'lidan qaytmadi yana birini temir taroq bilan butun badanni taradilar go'shtlarni yulib oldilar lekin uni yo'ldan u azob u qiyinchilik ham qaytarolmadi allohga qasamki bu ishni işte, oxirigacha olib boraman dedilar hatto yamanning sanoasidan hazramautgacha bu yamanning ikkita mashhur shaharlari sanao poytaxti hozir va hazramaut shahri sanaasidan hazramautgacha chiqqan odam alloh subhanahu va taolodan boshqa hech kimdan qo'rqmaydigan bo'lguncha va cho'pon qo'ylariga bo'ridan qo'rqmaydigan bo'lguncha bu ishni oxirigacha boraman dedilar va lekin sizlar shoshqaloqlik qilyapsizlar dedilar faraz qiling rasululloh sollallohu alayhi vasallamga biz bugun ahvolimizdan nolisak u zot bizga shu gapni aytgan bo'larmidilar balkim balkim sizlar shoshqaloqlik qilyapsizlar shoshqaloqlik qilmaylik holimizga shukr aytaylik noshukrchilik sabrsizlik faqatgina qiyinchilikni orttiradi xolos nolish hech qachon ne'matni keltirmagan birodarlar nolish sabrsizlik noshukurchilik nafaqat ne'matni zoil qiladi ketkizadi balki yuqoridagi oyatda o'qidik agar noshukur bo'lsalaringiz mening azobim qattiq deb aytdi alloh va taolo allohning azobini haq qiladi xotirjam bo'laylik ko'nglimizda umid uchqinlari hech qachon o'lmasin hofiz ibn hajar asqaloniy rahimaulloh o'zlarining bazlul maun kitoblarida aytdilarki tarixiy kitoblarida tarixda butun musulmon mamlakatlari kelgan o'latlarni vabolarni u kishi o'rganib chiqqan ekanlar qachon musulmonlarga vabo kelgan bo'lsa bahor oyida kelgan ekan deb yozadilar e'tibor qiling qachon musulmonlarga vabo kelgan bo'lsa bahor oyida boshlangan ekan va yozning boshida balolar ko'tarilgan ekan bizning bu boshimizga kelgan virus ham ayni bahorda boshlandi inshaalloh allohga duo qilaylik umid qilaylik yoz yaqinlashyapti yoz kelishi bilan bu balo ko'tarilsin vavolar arisin bizning xulqimiz axloqimiz sabr toqatimiz bardoshimiz inshaalloh o'zaro bir birimizga yordam qo'limizni cho'zishimiz odamgarchilik qilishimiz ehson berishimiz bular hammasi alloh subhanahu va taoloning rahmatini tezlashtiradigan amallardir parvardigor haq subhanahu va taolodan xuddi shu rahmatini ofiyatni so'rab qolamiz va ahiru davanan ilhamdulillahi robbil alamin assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh